2024-yilning 12-aprel kuni Norin tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shu tumanda yashovchi fuqaro tanishi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, shartli xaridorga pul evaziga giyohvand modda olib berishni aytib, buning uchun xaridordan 1 million 200 ming so'm pul so'ragan. Xaridordan pullarni olgach, sherigining Uchqo'rg'on tumanida joylashgan uyidan undan sotib olgan gashishni xaridorga berib, Uchqo'rg'on Haqqulobod avtomobil yo'lida harakatlanib ketayotgan vaqtida dalili ashyolar bilan ushlangan. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasida shartli xaridordan olingan bir bo'lak noto'g'ri geometrik shakldagi modda tarkibida aktiv giyohvand modda tetrogidrokannabinol saqlovchi gashish giyohvandlik vositasi ekanligi, uning sof og'irligi 3.139 gramga tengligi ko'rsatilgan. Nima yozilibdi? Amaka, gash 2024 saqichsimon modda. Buni tekshirib ko'rish olamiz. Mazkur holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 2 nafar fuqaro Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan hamda ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Giyohvand moddalar savdosi saqlanishi va iste'moliga qarshi tezkor tadbir va reydlar viloyatning boshqa hududlarida ham davom ettirilmoqda.